Yangi uyga ko'chganimiz 3-kuni. Bolalar hozircha zalda yotishibdi, hali mebellari tayyor bo'lmagani uchun. Eski uyimizdan yaxshiyam ko'rpachalarni olib kelgan ekanmiz. Ertalabdan bolalarni bog'chaga yuborib, bismillah deb uborkalarni boshlab oldim. O'zi uborka qilganda video olishga juda ham erinaman. Ko'pchilik direktdan so'ragani uchun amallab videoga oldim. Uyimizga o'zi 70% joylashib bo'ldik. Faqat mebellar, gilamlar, yana boshqa mayda-chuydalar olishimiz kerak. Bu adyollar, ko'rpalar mana eski uyimda shkafim ustida turardi. Bu yoqda u xatoni takrorlamaslik uchun galktiga joylab oldim. Eski uyimizda hamma xonani tozalashga 1 soat vaqtim ketgan bo'lsa, bu yangi uyimizda bitta xonani bir kunda tozalashga ham ulgurmayapman. Pardalarni yuvdim, ilsam nimagadir shu joy bilan umuman kelisha olmadim. Uni olib tashladim yoki turish kerakmidi bilmadim. Men uyni mayda detallar bilan to'ldirishni yaxshi ko'raman. Televizor yoniga nimalar qo'yib dizayn berishni bilmadim lekin. Orada Alisa meni umuman zeriktirmadi, hangima berib turdi, xuddi tirik odamdek. Lisoslarni qilib tursam, ukam uy qurdiga nima olib kelibdi deb o'ylaysizlar? Ko'rib, shunaqa xursand bo'ldim. Menga yangi shvabra olib kelibdi. Aytishicha, kecha polalarni qo'lda artganimga ko'ra, rahmi kelib ketibdi menga. O'shancha olibdi, yana men imенно o'zim xohlagan shvabradan olib kelibdi menga. Lekin puliga 1000 marta arzirkan. Bu Germaniya mahsuloti ekan. Qizlar mazza qilib artdim, hidlari butun uyga tarqab ketdi. Ishlatganlar bo'lsa, kommentariyada o'z fikringlar bilan men bilan bo'lishinglar.